وبدأت معركة ويدخل البطل حمزة وتبدأ المعركة ويحمل وطيس وتشتد المعركة ويرتفع الغبار وحم يقول نظرت إليه لا يجابه أحد ولا يواجهه أحد يقول وكنت أتحين الفرصة لا أجدها أختبئ وراء شجرة أختبئ وراء صخرة أختبئ وراء يقول حتى وجدت فرصة فرفعت الرمح فضربته بها بظهري ما كان لأحد أن يقتل حمزة مواجها إلا غدرا قتل حمزة وجاءه وحشي ومثل بجسده قطعه وأخرج كبده ومثل بجثته بعد المعركة رأى النبي عمه فدمعت عيناه حمزة فمثل بجسمه بكى النبي صلى الله عليه وسلم على Oramızda Hamza radiyallahu anhu'nu şahit bo'lganligini bilmagan inson yo'q bo'lsa kerak. Lekin Hamza radiyallahu anhu qayerga dafn etilganlar va shuningdek qaysi joyda, qaysi urushda shahid bo'lganlar. Bugun biz sizlar bilan Hamza radiyallahu anhu va qolaversa 70 ta shahid bo'lgan sahobalarni qabrini birgalikda ziyorat qilamiz. Va ularning shahid bo'lgan joylarini sizlarga ko'rsatishlikka harakat qilamiz. Mana hozirda biz ana shu Uhud jangida shahid bo'lgan sahobalarni qabriga kelyapmiz, qabrini ziyorat qilishlikka. Mana shu o'sha Uhud jangida shahid bo'lganlarning qabristoni. Uhud jangida shahid bo'lganlar mana shu yerga qo'yilgan, atrofini mana shunday qilib o'rab qo'yishgan. Nimayiki odamlar kirib har xil shirk amallarga qo'l urib yormasin degan maqsadda. Bu qabristonda ichida 70 ta sahobiy xos bitta katta qabrga qo'yilgan. Bundan tashqari 3 ta sahobiy ayrı-ayrı qabrlarga qo'yilgan. O 3 sahobiyning ismlari birinchisi Rasululloh alayhi salatu vasallamning amakalari Hamza radhiyallohu anhu, ikkinchisi Islomning birinchi elchi deb nomlangan Mus'ab ibn Umayr, uchinchisi Abdulloh ibn Jahsh ismli sahoba radhiyallohu anhu. Alloh taolo barchalardan rozi bo'lsin va bu yerga kelgan ziyoratchilarimiz albatta, ya'ni qabristonni ziyorat qilinganda o'qiladigan xos duo bor Rasululloh alayhi salatu vasallamdan sunnat bo'lib bizlarga kelgan. Rasululloh alayhi salatu vasallam qabr ziyorat, qabristonni ziyorat qilganlarida shunday deb duo qilganlar. Qabristonga kirib, yoki bir mana shunday shahidlarni oldiga kelib, Assalomu alaykum ya ahladdiyor. من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم اللاهقون أسأل الله لنا ولكم العافية mana shu duoni qilganlar. Ziyoratchilarimiz ham bu yerga kelishligidan avval mana shunga o'xshagan xos sunnatiy duolarni yodlab kelsalar yaxshi bo'ladi. Nimayoki mana bunday joylarni ziyorat qilgani kelganlarida bemalol o'zlari duolarini aytib ziyorat qilib ketadilar inshaalloh. Ko'rib turganingizdek, mana bu joyda shahid bo'lib yotgan sahobalar dinga, islomga eng katta hissalarni qo'shgan sahobalardan hisoblanadi. Mana shu sahobalar orqali Madinai Munawvarda islom davlati barpo bo'ladi. Mana shu sahobalar orqali dunyoga islom yoyiladi. Mana shu sahobalar orqali islom azizlikka chiqadi. Alloh taolo mana bu sahobalarning barchalaridan rozi bo'lsin. Shuningdek Alloh taolo bizlarni ham mana shu sahobalardek dinga o'z hissalarimizni qo'shib mana bu dunyodan chiroyli tark etishligimizni
huzurunda ufak versin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.